Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yaqinlarimiz, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugun Andijon moshina bozoridamiz. Xudo xolasa, ko'rib turganidek, Tracker 10X lardan videorolikimizni boshladik. Bu yog'iga like bosib, albatta kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqarib qo'ymanglar. Fikringlarni kommentariyalarda qoldirib o'tishinglar mumkin. Qani bo'lmasa boshladik, akalar. Redline o'zi 2025-yil ishlab chiqarilgan. Balonlari yaxshi, diskalari o'ziniki. Бесключевой, слепой зона, xullas, akalar, Trekkerni full pozitsiyalaridan desak bo'laveradi. 23 ming yurgan, 2025. Orqa обшивка, orqa holatlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Краска si tozami? Краска si toza. 25. Benzinda, gaz paz hech narsa qo'yilmagan, a? Yaxshi. Xo'p. Buni endi salondagi narxi qancha-yu, biz bozorga qancha aytamiz? 260 million 500 ming so'm. 260 million 500 ming so'm. Скидка si bilanmi? Ha, скидка si. Скидка si bilan. Xo'p, narxi qancha buni? Buni 18 300 dan tushib beramiz. 18 300 kami bor. Kami bor. Variant nasiya yo'llariga nima deymiz? 1-2 oyga bo'lsa kelishaveramiz. Mashinalarga ham barter qilaveramiz. Barterga ham kelishsa bo'laveradi. 1-2 oyga nasiyasi bo'lsa kelishsa bo'laveradi. Yaxshi, telefon nomerlaringiz nechi edi? 90 90 258 258 22 03. 22 03 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. Bozor nechi pul berdingiz, turib bo'lmasa? Ya, hali bugun pul bergan. Hali savdo bo'lmadi. 18 300 kami bor deysiz. Yaxshi, do'stlar, telefon qila olamiz. To'rtinchi pozitsiyasidan so'ragan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi, akalar, qop qorasidan 12 ta to'rtinchi pozitsiyasi. Holatlarni aytadigan bo'lsak, balonlari yaxshi, diskalari o'zini заводской. Salon holatlarini aytadigan bo'lsak, пробег 64 ming, avtomat коробка bo'ladi, бесключевой lari bor. Orqalarini ham bitta ochib ko'rsatib o'tib ketamiz. Orqa holatlarini ham bitta ko'rishinglar mumkin. Salonlari ham chiroyli holatda turibdi. 64 ming dedim. Тонировка ruxsati bormi buni? 6 oy тонировка ruxsatlari bor. Propan gazlari ham bor. Краска sichi? Bitta eshikda пятно xolos. Qolgan joyi tozami? Qolgan joylari toza. Pulichi? 10 800 kami bormi? Barter ham variant ham bor, ozroq kami ham bor deyilyapti, akalar. 10 800 dollar ekan. Kimga yoqsa aloqaga chiqamiz. Telefon raqamlar 99 766 87 00 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. 64 ming yurgan, 24 midi bu? 24, 64 ming yurgan, akalar. Kimga yoqsa telefon qila olamiz. Bozor pul berdimi? Nechi pul? 10, 10,5da atrofida savdo bo'lyapti ekan, do'stlar. Gazi bor, 65 ta. 2023 yilda ishlab chiqarilgan, qop qorasidan, do'stlar. Ko'ringlarchi. 23 qorasidan, balonlar yaxshi holatda. Redline diskalar qo'yib qo'yilgan. Premier lekin o'zi mashinani o'zi. Тонировка ruxsati bormi? 1 yil тонировка ruxsati bor. 59 ming yurgan. Краска sichi? Toza краска si. Краска si toza, 59 ming yurgan, 23, salonlari ham yaxshi, уже propan gazmi bu? Propan gazlari bor. Краска sini toza dedingiz a? Yaxshi. Pulichi buni puli? 12 600 kami bor. 12 600 kami bor. Gen chiqadi. Variant nasiya bor. Har tomonlama kelishiladi. Variantga oldindan qancha bo'lsin примерно? 7-8 ming bo'lsa ham bo'laveradi. 7-8 ming puli borlarga nasiya savdoga chiqaradi. Bo'laveradi. Yaxshi, raqamlar? 99lik 99 766 766 87 00. 87 00 raqamlariga aloqaga chiqaramiz, do'stlar. Bozor qanaqa qilyapti endi, sir bo'lmasa? Bozor 12 mingda atrofida pul beryapti. 12 ni atrofida savdo bo'lyapti, akalar. 23, 59 ming degan пробег, 59 ming toza. Telefon qila olamiz mana. Navbatdagisi, do'stlar, 55 ming kilometr yurgan, premier pozitsiyada, do'stlar. Ko'ringlarchi, balonlar yaxshi holatda, diskalari o'ziniki, порог lar qo'yilgan. Necha bu, 23 mi, 20? 23, 55 ming. 23, 55 ming kilometr yurgan. Salonlari yaxshi, краска si tozami? Toza. Краска si toza, gazlari bor. Holatlariga ham o'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Yaxshi holatda turibdi. Orqalarini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. 3700ga. Gazlari propan gaz. Mana, akalar. Propan gazlari ham bor. Краска si toza, 55 ming yurgan, 23. Yumshoq balon, порог, обрисовка hamma qilingan. Yaxshi. Puli qancha buni? 15 700 dan o'tib beramiz. 15 700 kami bor. Variant, nasiya savdolar bormi yo naqmi? Haqqa sotamiz. Naqqa sotamiz, a? Yaxshi. Telefon raqamlar? 97 97 983 13 00. 13 00 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. Bozor bo'lmadimi, aka, sir bo'lmasa? Endi. Bozoringiz bersin. Telefon qila olamiz, akalar. Pul arzonroq 12 so'ragan obunachilarimiz bo'lsa, mexanikasidan ikkinchi pozitsiyasidan 2023-yilgisi, akalar. Ko'ringlarchi, mashina holatlari yaxshi. Oddiy kalpalarda turibdi. Mexanikasidan so'raganlar bo'lsa, ko'ringlar. Uchinchi pozitsiya bilan farqi bari yo'q, резина si olti резина ismaydi. Shu farqi. Пробег 51 mingmi? 51 ming, почти 52 ming bo'pti. Orqalarini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Краска sichi? Краска si toza, 52 ming yurgan. Mana shu yerda trubkasi. Ha, ozgina kosmetika bo'lgan joyi bor ekan. A? Yaxshi. Metanmi? Metan. Metan gazlari bor. Olib расход qiladigan joyi yo'qmi, aka? Yo'q, shunday olib minib ketaveradi. Oladi, minadi, tayyor holatda ген ham chiqaradi ekan, yetmay qolsa. Ha, ген chiqaradi. Ген ham chiqaveradi. Puli nechi pul yengilroq qilib? 10 mingdan chiqaradi. 10 ming kami bor. Variant, nasiya yo'llari bormi yo naqmi? Naq. Faqat naqd pulga sotiladi. Barter bor. Xo'p, bo'ladi. Telefon raqamlar? 91lik 91lik 491 491 17 27. 17 27 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? Yo'q. Hali savdo bo'lmadi. Рассрочка ligidan to'langanlari bo'lsa, so'ragan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi. 2024, 43 ming kilometr yurgan, oqidan, balonlar yaxshi, diskalar o'ziniki, 6 pozitsiya bo'ladi. Тонировка lari ham bor ekan. Hozir ruxsatlarni ham egasidan bitta so'raymiz. Пробег 43 407. 43 ming u yoq yurgan, orqasini ham bitta ochib ko'rsatib o'tib ketamiz. 43 ming yurgan Premier, akalar, 12 Premier pozitsiyasi, orqa обшивка. Orqa holatlarini ham bitta ko'rsanglar bo'ladi. Holatlari yaxshi, 43 ming yurgan. Xo'p, gazlari, propan gazlari bor. Pollarni ochmay qo'yaverdik. Краска si qanaqa buni? Почти toza. Тонировка ruxsati bor a? Тонировка ruxsatlari bor. 2024, 43 ming yurgan. Bu oyligi ham to'landi buni. Iyunda 15ida to'laydi. Narxchi? 7 mingga beramiz, 10 oy to'landi. 10 oy to'landi, yana 26 oy bormi? 26 oy qolibdi, akalar. Necha puldan chiqadi? 3 million 830 mingga. 3 million 830 mingdan o'zini narxini to'lashga olingan ekan, 7 mingga beriladi deyapsiz. Telefon raqamingiz nechi? 99lik 99lik 766 766 87 00. 87 00 raqamlariga telefon qila olamiz, do'stlar. Holatini ko'rdinglar. Pul bergan bo'lmadimi? Berishyapti. Telefon qilsa kelishilar, ana. Xo'p, bo'ladi. 2024 yilda ishlab chiqarilgan 12 qorasidan ko'ringlar, do'stlar. 2024. Adashmasam, Premier pozitsiya, balonlari yaxshi, diskalari o'ziniki. Oldinlarida парктроник larigacha bor, бесключевой, слепой зона, климат контроль, люк, avtomat, akalar. 45 349. 45 ming u yoq bu yoqda yurgan. Salonlari ham yaxshi holatda turibdi. Orqa обшивка, orqa holatlarini ham bitta ko'rsanglar bo'ladi. Orqa сиденье larigacha isiydi. Xo'p. Pol holatlarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Propan gazlar bor. Qancha yurgan ekan? Ichidan chiqib qoldi? 45. 24, 45 ming yurgan. Краска si tozami? Краска lari toza, Premier Yo'q. qaysida? Bitta kiringlar, родной ga alishgan. Ha, родной ga almashgan. Родной ga Ichiga o'tmagani tekshirib Yo'q. ko'rsatib oladi. Bitta mana shu danaqchalik ham ichiga o'tgan joyi yo'q. Любой joyga olib borib tekshirtirib oladi. Bemalol tekshirtirib ko'rsatib olaveradi. Narxini arzonroq qilib 12,5 ming kami bor. 12,5 kami bor. Variant, nasiya yo'llari bormi? Yo'q, barter bor, naqqa. Barterga и naqqa kelishsak bo'laveradi. Yaxshi. Telefon nomerlari necha edi? 97lik. 235 37 10. 37 10. Ushbu raqamlarga telefon qila olamiz, do'stlar. Bozor necha pul bergan, sir bo'lmasa? Do'stim 12 ming beryapti. Hozir 12 mingga xaridori bor shu yerda. Ha, moshina Bermayapsizmi? beryapti, yo'q. Berilmayapti ekan akalar, hozir mashina savdo bo'lyapti ekan. Endi bu yog'i nasib, bitta aloqaga chiqib qo'yishaveradi, xudo xohlasa. Bo'lmasa boshqalari ham bor. Ha, bor. Aloqaga chiqib olasizlar, akalar. Redline'mi bu, заводской? Ha, Redline. Akalar, Trekkerda 12 ta, lekin bilmadim, u oqiga nima deysizlar? Oqi qorasidan ko'ra chiroyli deb o'ylayman men shaxsan, chunki mashinani turishini qaranglar, akalar. Ho'p, 2025, 12 ming yurgan, RS обрисовка, порог lar ko'p qo'yilgan, balonlari ham adashmasam o'rta holatda, ну, kattaroq balonga o'xshab turibdi. Тонировка tortib, akalar, bitta порог ko'p qo'ysa, mashinani ko'ryapsizlarmi, go'zal qanaqa ochilib ketgan. Пробег i 12 ming yurgan xolos. Salonlari ham chiroyli holatda turibdi. Moshina bittada o'ziga tortadigan bo'lib turibdi, akalar. Mashalloh, qaranglar, hammaga nasib qilsin shunaqa pokiz, аккуратный sidan, yangisidan olib minish. A ham 12 ming yuribdi, lekin menga yoqdi moshina, lekin benzinda yuribdi, benzinda. Краска si toza, ya? Top-toza. Краска si toza, 12 ming yurgan, 25 Redline. Pulini arzonroq aytaylik endi, bir kelishtirib, yo'lida qilib. 19 ming kami bor, kami. 19 ming kami bor. Kami. Variant nasiya yo'llari bormi yo naqmi? Naqqa barter yo'llari bor. Naqqa Yetmasa barterga ham kelishaveramiz. kelishsa bo'ladi, yetmay qolgan joylariga ham murosa qila olamiz. A? Yaxshi, telefon raqamlar? 88 Aha. 447 Aha. 67 67. 67 67 raqamlariga telefon qila olamiz, jigarlar. Cobalt ham qo'yasiz. Bozor nechi pul beryapti sir bo'lmasa? Endi hali 18 ming teparoqda pul berishdi. 18 tepasida savdo bo'lyapti. Hop, bo'ladi.